Buxoro amirining mablag'iga Sankt-Peterburgda qurilgan masjid tarixiga yuzlanamiz. Sankt-Peterburgning Kronberg prospektida Amir Temur maqbarasining moviy gumbazlari va minoralarni eslatuvchi masjid joylashgan. 19-asrning oxirlariga kelib, shaharda musulmonlar soni ancha ortgan. Shu bois Sankt-Peterburg musulmonlari masjid qurish uchun mablag' to'plashga kirishadi. Ana shunday paytda Peterburg bilan yaqin aloqalar o'rnatishga urinib kelgan Buxoro amiri Said Abdulahadxon bundan xabar topadi va o'z xazinasidan masjid qurilishi uchun yer sotib olishga katta miqdorda mablag' ajratadi. Shu tariqa mazkur masjid qurilishi boshlanadi. 1910-yil 3-fevral kuni shaxsan Amir Abdulahadxon ishtirokida masjidning birinchi g'ishti qo'yiladi. Biroq Amir 1910-yilning 26-noyabrida olamdan o'tadi. Shunga qaramay masjid qurilishi to'xtamaydi. 1913-yilning 22-fevralida masjid tantanali ochiladi. Unda Buxoroning so'nggi amiri Said Olimxon bilan birga Xiva xoni Asfandiyorxon ham ishtirok etgan.